Assalomu alaykum. Aziz do'stlar, agarda sizda PDF faylingiz mavjud bo'lib turib, uni ichidan bir necha sahifani ajratib olish kerak bo'ladigan bo'lsa, yoki bo'lmasa PDF faylingiz o'ziga kerakli qismini ajratib olib, uning hajmini kichraytirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, hozirgi videomiz mana shu haqda. Biz sizlar bilan PDF fayldan kerakli sahifalarni ajratib olishning 2 usulini ko'rib o'tamiz. Birinchi usul. Keling, shu PDF faylimizni o'zimizga kerakli qismini ajratib olaylik. Dastavval, agar sizda internet imkoni bo'ladigan bo'lsa, internet orqali bajarish birmuncha qulay. Buning uchun ingliz yoki birinchi holatda razili PDF online qilib yozamiz. Bu yerda bir nechta PDF da ajratish bo'limlari bor. Men ilovepdf.com da tavsiya qilaman. Bunga kiramiz hamda WebRender PDF fayli o'zimizga kerakli bo'lgan ajratishimiz kerak bo'lgan faylni olib tashlaymiz. Rekursiya qilib ol. Endi bizga aynan qaysi qismlari kerak? Buning uchun diapazon oralig'ini, masalan, 1-chi betdan 1-chi betgacha. Menga misol maqolam, xuddi shu maqolamni ajratib oling. Buning uchun menga kerakli qismi 1-chi betda, 4-chi betda hamda 164-chi betdan boshlab 167-chi betgacha. Keyin shu narsaga e'tibor beringlarki, bu yerdagi tartib raqami bilan bu yerdagi tartib raqami mos tushmasligi mumkin. Sizlar pechatga ajratishga berayotganda quyi qismidagi faylni nechinchi raqamini berayotganligini berasizlar. Bu qismi bilan bu yerdagi farq bo'lganda pastdagi tartib raqami bo'yicha olasizlar. Xo'p, birinchi sahifa menga mundarici uchun 4-chi sahifa diapazon 2-chisi ochildi. Hamda 164-chi betdan 167-chi betgacha bo'lgan sahifalar. Demak, 3-ta oraliq. Agarda abident ichi diapazon va PDF faylni agar kechga qo'yadigan bo'lsak, bu yerda biz ajratgan mana shu 3-ta diapazon oraligini birlashtirgan holatda chiqadi. Agar buni kechgan olib qo'yadigan bo'lsak, unda shu biz ajratib olganda alohida oraliqlarda ajratib beradi. Razdel yetkazamiz. Demak, tayyor holatda biz ko'chirib olishimiz kerak. Skachat desam. E'tibor beringlar, 2.7 MB. O'zining asl holatdagi hajmi 10.5 MB tashkil qilgan. Açıp görəmsiz. Demək, 6 list jurnalda müqovası, mündərizəsi həm də bizə kerak olan qismlər. Bu birinci üsul. İkinci üsulumuz bizdə. Əgər sizdə internet imkanı mövcud olmasa, internet öçüb olduğunuzsa bizdə Find Transformer dasturu orqali amalga oshirishimiz mumkin. Bunda bizga xuddi shu faylimiz 4-chi sahifa hamda 164-chidan 167-chi sahifalargacha kerak bo'ladigan bo'lsa, keraksiz fayllarni alohida olib turib qirib yuborishimiz mumkin. Hamda endi 165-chi betgacha bo'lganlarni sahifani qoldiramiz. Qo'yamiz, o'chirib chiqamiz. Belgilab oldik. O'chiramiz. Bu dastur onlayn nisbatan biroz murakkabroq ishlashi mumkin. Mana bizning faylimiz tayyor holatga keldi. Biz kerak ekan fayl saqlanitgak.
3 MB. Evet, 1 için. Tamam.